assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan qalbshunos Lola Abdullayeva. Shukronalik kursimizning 28-chi darsida ajoyib mavzu bo'yicha suhbat olib boramiz va vazifani qabul qilib olamiz. 28-chi darsda ochib berilnadigan mavzu bu oilaviy an'analar mavzusi, umuman an'ana mavzusi. Bilamizki, bizani xalqimizda an'analar bor, davlatimizda belgilangan an'analar bor va bu an'analar har bir insonni hayotida muhim o'rin egallaydi. Masalan, davlat an'analari bu davlat belgilab bergan bayramlar. Masalan, Mustaqillik kuni, ya'ni qizil qilib belgilangan kalendarda qizil deymiz. Bayramlar, xotira va qadrlash kuni, bolalar kuni yoki murabbiylar kuni, konstitutsiya kuni va hokazo, ya'ni o'sha kunlarda biz bilamizki, dam olish kerak yoki bayram sanalari bo'lsa, aynan tabrikli sanalar bo'lsa, tabriklar. Odatda shu bayram sanalarida bir-birini qutlash, tabriklash an'anaga kiritilgan. Buni davlat yaratgan. Misol uchun davlatimiz, ma'lum bir xalqimiz yoki davlatimiz xotiralarini o'tmishidan kelib chiqqan holda hurmat yuzasidan aynan shunaqa kunlar belgilagan. Va diniy an'analar bor. Misol uchun hayit kunlari. Endi bu ham qizil kalendarga davlat tomonidan kiritilinadi. Dinimizni davlatimiz hurmat qilgani uchun hayit ayyomlari, Ramazon, juma ayyomlarida biz bir-birimizga tabriklar yo'llaymiz. Qutlaymiz bir-birimizni. Bu an'analar juda ham chiroyli va bundan tashqari har bitta oilada tug'ilgan kunlar an'ana sifatida nishonlanadi. Ya'ni kim oila a'zolarini tug'ilgan kunlarida bir yilda bir marotaba keladigan tug'ilgan kun bayram sifatida nishonlanadi yoki bo'lmasam turmush qurganlik nechadir yilligi yoki har yili o'sha sanada yoki biror bir esda qolarli misol uchun biznes ochgan kuningiz bo'lishi mumkin va hokazo. Xullas kelam, biz an'analarni yaxshi ko'ramiz. An'analar bizani hayotimizda xursandchilik olib keladigan sanalar hisoblanadi. Endi men sizlarga tushuntirib, ochib bermoqchi bo'lgan mavzu aynan an'analarni aynan kimdir belgilab bergan, juda ham kam miqdorda belgilab berilgani uchun aynan bir mavsumda bir kelar, ikki kelar, uch kelar. Haftada bir marta nishonlashga o'rgangandirsiz qaysidir sanani. Lekin bizi hayotimizdan xursandchilikka, baxtga to'ldirish uchun aynan tashqi tomondan belgilab berilgan an'analarni o'z holiga qo'yib, o'shalarni kutib yashashdan, baxt tashqaridan kirib kelishini to'xtatib, o'zimiz ham an'analar yaratishga, oilaviy an'analar yaratishga odatlanishimiz kerak. Va bu hayotimizga xursandchilik, sevgini ko'paytirib, kuchaytirib beradi. Xo'p, buning uchun biz nima qilamiz? Aynan mana shu hozir shukronalik kursida sevgili praktikalarni bajarayotgan davringizda, vaqtingizda sizga tavsiya qilgan bo'lardim. Bundan keyin ham ajoyib an'analar o'ylab topishingizni va oilangizga kirgizib, buni doimiy an'anaga aylantirishga uddasidan chiqa olishingizni. Misol uchun, haftada 7 kun. Demak, haftada bor yo'g'i bir kunini nishonlash kerak degani emas. Shunchaki har kuni, har bir lahza, har onni inson chiroyli o'tkazsa bo'ladi. Misol uchun shunaqa filmlar ko'rganmanda, hayotida shunaqa og'ir xastalik, ya'ni rentgen qog'ozlariga qaraganda sen o'lasan deb bitta qizga aytishadida, i u demak, men o'lar ekanman, qancha umrim qoldi? Bir oy umring qoldi. Demak, men shu bir oylik umrimda men maza qilib yashash xohlayman, to'yib yashash xohlayman deydi. Hamma hayotiy tashvishlarni unutgan holda, hamma hayotiy o'sha
tushkunliklardan chiqqan holda hayotiga har kuni qanaqadir baxtli lahzalarni yaratish uchun tinimsiz harakat qiladi. Hammagina qudratlarini unutadi, muammolardan ketadi. Shunchaki o'zini baxti uchun chiroyli hayot yaratadi-da. Va shunaqa hodisa yuz beradiki, uni o'sha miyasidagi o'simta bu xursandchilik emotsiyalarini, bu xursandchilik energiyasini ta'siri bilan yo'qolib ketadi, ortga qaytib yo'qolib ketadi. Ya'ni bizdan har bir hayotimizdagi yaxshi hayot, bu hammasi kasalliklarni bartaraf bo'lishi ham bizani yuqori kayfiyatda hayot kechirishimiz bilan juda juda bog'liq. O'sha filmdan juda ta'sirlanganman. Demak, shunaqa xulosaga kelganmanki, har bitta inson xuddiki ertaga o'ladigandek, ya'ni shuning uchun ham dinimizda o'limni har kuni eslash kerak degan narsa yo'q. Kechira olish ham oson bo'ladi. Ko'p insonlarni ko'rasiz, og'ir xastaliklardan keyin shu yaqinlarini kechira oladi yoki bo'lmasam o'zini kechira oladi. Xullas, hayot siqilishga arzimasligini tushunadi-da. Ya'ni hayotingizni har bitta lahzasini mazza qilib hayot kechirishga, insonlarga baxt ulashishga o'tkazsangiz naqadar yaxshi. Shuning uchun biz hayotimizga an'analarni kirg'izamiz, bu an'analarni o'zimiz yaratamiz. Masalan, qanaqa qilib an'ana yaratasiz? Man sizga ozgina yo'nalish beraman. Siz o'zingizni g'oyalaringiz bilan yanada bu narsani boyitishingiz mumkin. Tavsiya qilgan bo'lardim. Misol uchun haftada dushanba, seshanba, chorshanba bo'lsa o'zingiz uchun albatta bitta kalendar sotib olib, toki o'sha an'analar oila a'zolaringiz va o'zingizni qoningizga, ongingizga singunicha bu narsani eslatma sifatida qilib turishga va undan keyin o'zi aniqki o'sha hayotingizga an'ana tusiga kirib qoladi. Misol uchun bizada oddiy an'ana bor-ku, otani kutib o'tirish, ovqat yemasdan shu ota ishdan kelguncha hamma kutib dasturxon atrofida yig'ilib o'tirish yoki yoshi biror katta buvini yoki boboni kutishda an'anasi. Chiroyli an'ana va hurmat va bu narsadan oila a'zolar mamnunlik hissi. Aynan bizani an'ana sal farq qiladi. Misol uchun dushanba bo'ladigan bo'lsa, siz dushanba kunini kofe break kuni qilishingiz mumkin. Aynan o'sha har dushanba kuni biror shirinlik pishirib, qanaqadir yoki 2-3 xil shirinliklar pishirib, ko'nglingizga yaqin insonlar bilan aynan bu narsani o'sha kofeni damlab yoki kokteyllar qilib yoki yogurtlar tayyorlab, ya'ni o'zingizni mehnatingiz bilan, yo agar ayol kishi bo'lsangiz o'sha kuni shirinliklar kuni, ya'ni shirin shirin hayotni boshlangan kun, ya'ni dushanba misol uchun haftani boshlanish kuni, shu kuni bir kofe break ko'rinishida yoki aynan o'sha kuni shirinlik tortilinadigan kun sifatida hamma his qilib sizni o'sha shirinligingizdan mazza qilish. Buni har kuni ham qilishingiz mumkin, lekin aynan dushanba kuni hech qachon mana shu an'anani yo'qotmaslik, o'zgartirmaslik. Misol uchun boshqa kuni qilarman degan narsa emas, aynan dushanba kuni hamma dushanbani kutishi, dushanbani xursandchilik bilan kelishini his qilib yashashida farzandlarni yoki do'stlarni. Yana bir kun, qaysidir kuni oilaviy sayr kuni. Ya'ni har kuni vaqt ajrata olmasligi mumkin turmush o'rtog'ingiz siz bilan, oila a'zolaringiz, farzandlaringiz bilan kolyaskalarga kichkina chaqaloqlaringizni solib sayrga chiqishi. Lekin misol uchun seshanba kunini yoki chorshanba kunini siz sayr kuni deb e'lon qilib, aniq o'sha kuni sayrga chiqish. Yana qaysidir bir kunni shopping kuni, yana bir kunni siz shunaqa an'ana qilishingiz mumkin, sovg'a berish kuni. Aynan shu kuni hamma bir-biriga sovg'a tayyorlaydi. Arzimagan u narsani shundoq ham olib kelishinglar mumkin bir-biringlarga, lekin aynan shu kunda siz bir-biringizga sovg'a beradigan kun. Farzandlaringiz qo'l mehnati orqali qilishiga ruxsat bering. O'ziz esa o'sha kuni sovg'a sifatida balki tort pishirib berarsiz, balki siz ham biror bir moddiy narsa sotib olarsiz o'zizga, farzandlaringizga, turmush o'rtog'ingizga. Bugun sovg'a beradigan kunimiz.
Bugün sovğa veriş günü. İlacı barca katta katta yaltıraq nimalarda yaltıraq bannerga yozasizmi yoki katta listlargami yaltiroq ko'rinishda shu bayramona bezakli harflar bilan o'sha qaysi kun an'anani kirgizmoqchi bo'lsangiz uyingizni tepasiga ya'ni eshigingizni tepasiga yoki hamma ko'radigan joyga o'sha kunni nomini misol uchun yangi yil deb yozib qo'yamizku biz xuddi yoki 8 mart xalqaro xotin qizlar kuni deb o'sha bayramona bezakli yozuvi ilib qo'yamizku xuddi shunaqa qilib o'zingizni an'ana kunlaringizni ilib qo'ying o'sha xonadoningizga va o'sha eslatma hamma bajarishi uchun hammani esida bo'lishi uchun va bu xursandchilik oilaga hamma hissa qo'shishi uchun bir marta tayyorlab qo'ysangiz уже keyingi hafta kelganda yana o'sha bezaklarni o'zgartirib yana qaysidir kunni siz qilishingiz mumkin filmlarga tushish misol uchun kinofilmlar yoki teatrlarga borish yoki oilaviy kinoteatr uyushtirib bodroqli film tomosha qilish o'sha kuni o'zingiz oilada bodroq tayyorlashinglar mumkin yoki chipslar sotib olib yoki semichkalar sotib olib yoki o'zingiz uyda qovurib yoki kolalar fantalar olib kelib aynan shu bodroqli film misol uchun birorta disk olib kelib maroqli hammaga yoqadigan hammani oilaviy tomosha qila oladigan filmni tomosha qilish kuni o'sha kuni sizlar kun rejasi bor misol uchun biz kunlik reja tuzish o'rganganmiz kunlik rejangizda hamma ishlaringiz yakunlangan va film tomosha qilishga vaqt ajratilingan va erta tongdan hamma ogohlantirilingan yoki bir kun oldin turmush o'rtoq qaynota qaynona hammaga ertaga mana shunaqa film tomosha qilamiz soat shu paytdan shu paytgacha mana shunaqa bodroq yeb maza qilib tomosha qilamiz deb ogohlantirish bo'lsa misol uchun bu narsani har safar mazasini ya'ni filmdan maroqli hordiq chiqarib ongingiz kengayib shunaqa lazzat ola olsangiz ana o'sha kunni ham yana an'anaga kiritishingiz mumkin yana bir kunni siz maqtovlar kuni deb e'lon qilishingiz mumkin ya'ni o'sha kuni hamma kun davomida bir birini maqtayverish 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 kuni ya'ni maqtayverish deganda bir biringizga sevgi ya'ni san shunaqasan san siz mehribon oyisiz deb aytish mumkin bir birimizni maqtaymiz ko'rsak bir birimizni maqtash ga kelishib olamiz turmush o'rtoqqa ya'ni siz uni qirralarini ochilmagan qirralarini his qilib kun davomida 100 talab 200 talab maqtov so'zlarini yog'dirish yaqinlarimizga yana bir kunni qarsaklar kuni deb e'lon qilishimiz mumkin misol uchun qarsaklar kuni siz nimadir sodir bo'lsa bo'lmasa har 15 daqiqada qarsak chalish ya'ni qarsakda juda katta energiya bor bekorga misol uchun konsert zallarida qarsak chalinmaydi misol uchun olqish ikkita kaft bir biriga tekkanida o'sha ovoz zvuk chiqqanida o'zidan judayam chiroyli chastota tarqatadi ya'ni zvuk o'sha zvukda juda katta energiya bor bu energiya past vibratsiyadagi energiyalarni tozalab beradi shuning uchun ham san'atkorlar qarsaklaringlar eshitilmayapti deb baqirishadiku o'sha energiyadan bahra olishadi ya'ni hamma o'sha maroq lazzat baxt energiyasini o'sha qarsak orqali chiqazadi o'zidan shuning uchun ham qarsaklar kunini e'lon qilishingiz mumkin kun davomida har 15 daqiqaga budilnik qo'yib esingizga tushganda qarsak chalib qarsak chalamiz farzandlarga eslatib o'sha qarsakdan hamma sakrab bolalar sakrashiga ruxsat berib yana qanaqadir an'ana kirgizishni xohlasangiz bu judayam kirgiza olsangiz bu judayam zo'r bo'ladi hayotingizga an'analarni mana shu tartibda g'oyalar o'ziz o'ylagan holda fikrlagan holda qanaqa kunni olib kirish har doim oilangizda shu kun takrorlanib turishi sizga maroq keltirsa
ana shunaqa maroqli kunlarni o'zingiz uchun yarating va uni an'anaga kirg'izing. Ana shunda hayotingizda zerikarli on, tushkun on bo'lmagan bo'lardi. Man de gap ko'p aytaman kurslarimda. Baxtli bo'lish istaysizmi? Baxtli bo'lish xohlasangiz, shunchaki baxtsiz bo'lishga vaqt ajratmang. Bu degani faqat baxtli bo'lishga vaqt ajrating degani. Inson baxtli bo'lishiga ajratilgan vaqti qanchalik ko'p bo'lsa, demak, tushkun bo'lib, stressga tushish, siqilish, kimdandir xafa bo'lishga vaqti bo'lmaydi. Vaqti yetmaydi u narsaga. Ana shuning uchun ham bizga mana shunaqa chiroyli an'analar kerak. Demak, bu vazifani qay darajada his qilib, qay darajada qabul qilib oldingiz? Bu o'zingizga bog'liq. Men har birisidan shunaqa chiroyli hayotingizni mazmunini kengaytirib, yoritib, ko'paytirib beradigan an'anali dasturlarni kutib qolaman. Guruhda bo'lishingizni xohlardim. Qanaqa an'analar kirgiza olsangiz, yangi men aytib o'tgan an'analardan tashqari an'analar kirgiza olib bo'lisha olsangiz juda xursand bo'lardim. Kirgizib effektini sezsangiz, albatta natijalar bilan ham guruhda bo'lishing. Sizlar bilan qalbshunos Lola Abdullayeva bo'ldi. Har biringizga, har bir oningizga baxt, sevgi tilayman. Har biringizni yaxshi ko'raman. Sizlar bilan Exedera bo'ldi.